Yashnobod tumani Yangiobod mahalla navbatdagi xonadonimizga keldik. Uyimizda bir sutu, 3 ta xona, bitta sanuzel. Ko'rishingiz mumkin. Mashina qo'yishga bitta mashina amalab qo'ysa bo'ladi. Tashqariga ham joyi bor, qo'ysa bo'ladi. Bu yerda bizada oshxona. Shu xonamizni tegi podvol. Spalni. Sanuzel. Bu yerda spalni. Bu uyimizga 64 ming so'ramiz.